Ikkita спальня bo'ladigan divanimiz bor, ikkita кухонный уголок imiz, uchta komplekt stol stulimiz va oppoq пенал komodimiz. Xo'p, bu videoga bitta like bosib, yaqin tashlab jo'natib qo'yinglar, biz обзор ni boshladik. Xo'p, уголок imiz ko'rib turibsizlar, holatlari zo'r turibdi, 100% мощный materialdan, ikkita tarafi ko'tariladi, narxi 1,5 million so'm. Stol stulimiz 12 talik zo'r holatda turibdi. Narxini 1,5 million so'mga berib yuboramiz. Xo'p, bu уголок imiz holatlari yaxshi turibdi. Stolni xontaxta qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. Размер lari Telegram kanalida bo'ladi. Buni narxi 1 million 300 ming so'm. Yana bitta stol stulimiz 10 talik, stollari MDF, stullari chinordan, holatlari zo'r turibdi, 1,5 millionga berib yuboramiz. Bu stol stulimiz 12 talik bo'ladi, holatlari zo'r turibdi. Buni narxi 2 millionga berib yuboramiz. Пенал komodimiz 60 ga 230, 160 ga 210. Holati zo'r, MDF dan qilingan. Buni narxini 2 million 200 mingga berib yuboramiz. Xo'p, endi divanlarga kelsak. Divanimiz спальный bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, спальный holatida. Keyin shuni olib, bemalol divan qilib ishlatsanglar bo'ladi. Buni narxini 1,5 millionga berib yuboramiz. Yana bitta divanimiz фабричный. Bu ham xuddi shunaqa ochiladi, tegiga narsalarni taxlab qo'ysanglar bo'ladi. Shundoq tushirib, bemalol спальный qilib ishlatsanglar bo'ladi. Buni narxini 2 million so'mga berib yuboramiz. Xo'p, bundan tashqari холодильник imiz bor. Original, корейский, inverter motorli LG bo'ladi. Zo'r holatda turibdi, ishlaydi, garantiya beramiz. Buni narxini 200 dollarga berib yuboramiz. Egalari nomeri Telegram kanalida, manzilimiz Toshkent shahar, Mirobod tumanida joylashgan. Bemalol telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Ulgurib qoling.